Qo'rqmasinlar. Ular qarindoshlar. Mana hozir bular bilan ham suratga tushyaptilar, do'stlar. Bobolar. Afg'oniston xalqi. Mana birgalikda, do'stlar, hammasi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz muxlislar. Mana hozir Facebook, mana shu BBC telekanali xodimlari kelgan ekan. Mana bular Feruz Rahimiy. O'shalar kelgan ekan, hozir xalqdan nima olyaptilar. Mana afg'onistonlik xalqlar bilan. Uchalamiz bitta tushirib. Mana birgalikda eskilar uchun suratga tushyaptilar, do'stlar. Bozor juda zo'r.